va assalom rahmatullohi va barakatuh men toliilimman tushimda ilm olib o'tirgan edim bir qora bulut kelib o'sha o'qib o'tirgan kitobim va daftarimga chaqmoq urdi so'ngra ularning barchasi yonib ketdi deydilar o'ngizda ilm olayotgan holatingizga qarang men sizga hech narsani ayb qilolmayman lekin shunchaki tushidan men tushungan narsamni aytyapman elimizda kitob o'qishizdami yozishizdami riyo aralashganmi yo'qmi buni o'ziz bilasiz olloh biladi agar o'ziz tahlil qilganingizda shu narsani topayotgan bo'lsangiz bundan tavba qiling buni qayerdan olyapmiz desangiz olloh qur'onda nafaqa haqida riyo bilan nafaqa qilishlik haqida aytgan birlaring istaydimi uni bir bog'i bo'lsa xurmozorlardan uzumzorlardan iborat ostlaridan anhorlar oqib turadigan bog' unga hamma mevalar bor bog'ida va o'zi u yoshi o'tib qolgan holatida ustiga ustdek zaif zurriyotlari bor bo'lib turganda ya'ni eng muhtoj vaqtida o'sha bog'iga o'sha bog'iga endi istaydimi bir quyun kelsa esor tornado deyiladiku uni ichida olov bo'lsa keyin o'sha bog'i yonib kul bo'lsa kim istaydi shu narsani degan keyin oyatning davomida sizlar tafakkur qilishinglar uchun olloh oyatlarda ana shunday bayon qiladi sizlarga degan bu oyat hamma ulamolar ittifoq qilgan molda nafaqa qilayotgan paytda riyo aralashtirgan odam haqida kelgan inson agar nafaqa qilayotganda umuman hamma amalda ham ya'ni riyo aralashtirishini u inson o'sha amalidan ne ne umidlar qilib o'tirgan joyida haligi bog'dagi inson ne ne umidlar qilib o'tiribdiku qaragan chog'ida bola chaqalari muhtojligida ana shu umid qilib turgan joyida olov kelib uni kuydirib yuborishligiga o'xshatyapti riyo demak olov degani u amalni kuydirib yo'q qiladi yani, ana shu tarnada keladi ichida olov bor keyin bog'i kulib kuyib kul bo'ladi degan tafakkur qilishinglar uchun oyatlar sizlarga ana shunday bayon qiladi degan ya'ni shunaqa bo'lishini istamasanglar amalinglar kuyib kul bo'lishini riyo qilmanglar degan oyatni ma'nosi men men hozir aytyapman hech kimsaga doim aytaman tushida men seni mana shunaqa deyolmayman lekin agar o'zlarini holatlarini ko'rib shunaqa kitob o'qishdami ilmdami agar bir riyo aralashtirib qo'yayotgan bo'lsalar o'shandan ogohlantirish bo'ladi bu agar unaqa bo'lmasa albatta men xato qilayotgan bo'laman tushunganimda unda o'sha chaqmoq ba'zan o'tgan tush tabrida aytganimizdek yomg'ir ham shunaqa bu kofirlarga ham munofiqlarga ham alomat bo'ladi o'shalar ozor berishi ilm yo'lida shunaqa narsalarga ham dalolat bo'lishligi mumkin agar birinchi ta'bir shuni holatga tushmasa ya'ni ollohu alam